To'g'risini aytsam, bunaqa korpuslar hamma yerda ham topilavermaydi. Masalan, mana bu korpusimizni PV 125 250 370 ga tushadi. MGga, Grand Farga, adashmasam, Seikoga ham tushadi. Hammasini nomi har xil bo'lgani bilan ko'rinishi, dizayni, razmeri bir xil bo'ladi. Mana bu Shimjini PV 550 750 ni original korpusi. Zavoddan прямой kelgan. Mana bu Bruber PV 1100 korpusi. Mana bu QB 60 70 82. Mana bu SGJ va Jet modellarning o'rta korpuslari. Mana oldi korpuslari bu yoqda Jet 055 75 11 15 18 gacha bor. Mana bu SPM 130, mana 158 niki, shuni o'rtasida yana 146 ham bor. Mana bu 190 niki, 172 ham bor. Mana bu yerda QE nasoslarni eng tagidagi tarelkalari. Olganda korpuslarimiz har xillaridan bor.